Dasturimiz davom etadi. 30-iyul Butunjahon odam savdosiga qarshi kurash kuni. Sana munosabat bilan odam savdosiga qarshi kurash, milliy yondashuvlar va xalqaro standartlar mavzusida konferensiya bo'lib o'tdi. Tadbirda ushbu transchegaraviy jinoyatning turlari, ularga qarshi kurash va ushbu jinoyatni sodir etganlarga nisbatan jazo choralari bo'yicha fikr almashildi. Hamkasbim Naima Xurramova reportaji. Ma'lum qilinishicha, odam savdosiga qarshi kurashish bo'yicha milliy qonunchilikda oxirgi 5 yilda 40 ga yaqin normativ huquqiy hujjatlar qabul qilindi. Bu yilgi mavzu ham odam savdosiga qarshi kurashda bironta bola e'tibordan chetda qolmaydi degan belgilanishi aynan shu jihatga alohida e'tibor qaratishimiz zarurligini ham anglatmoqda. Birlashgan Millatlar Tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, har yili dunyoda taxminan 2 milliondan ortiq inson odam savdosi qurboniga aylanmoqda. Achinarlisi shuki, jabrlanganlarning 80% ayollar va bolalar tashkil qilmoqda. Konferensiya davomida odam savdosiga qarshi kurashish sohasidagi milliy qonunchilikni takomillashtirish, huquqni muhofaza qilish organlarining rolini kuchaytirish va jamoatchilikni xabardor qilish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar ishtirokchilar tomonidan alohida e'tirof etildi. Bunday konferensiyalar bu jirkanch jinoyatga qarshi kurashishda birgalikda harakat qilish nihoyatda muhim hisoblanishini alohida aytish kerak. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotida O'zbekistonning odam savdosiga qarshi kurashish borasidagi barcha tashabbusini qo'llab-quvvatlaydi. Amalga oshirilgan ishlar haqida gapiradigan bo'lsak, o'tgan vaqt davomida odam savdosi bilan bog'liq simulyatsiya mashqlari tashkillashtirildi. Bu mashqlar davomida real hayotda jinoyatchilikning bu turiga qarshi kurashishni real voqealarda, real hayotda sinab ko'rish imkoniyati paydo bo'ldi. Qayd etilishicha, inson organlari savdosi bilan bog'liq jinoyatlar respublikamizda mavjud emas, biroq voyaga yetmaganlar savdosi bilan bog'liq holatlarni uchratish mumkin. Bunda qonunni buzgan shaxslar qilgan ishlari jinoyat ekanligini bilmasliklarini aytishgan. Odam savdosini turlarini belgilab beradigan bo'lsa, bu birinchi turi shahvoniy maqsadlarda sodir etilgan bo'lsa, ikkinchi turi mehnat eksploatatsiyasi, uchinchi turi voyaga yetmaganlar savdosi, ya'ni chaqaloq savdosi deyiladi. To'rtinchi turi bu inson organ to'qimalarini transplantatsiyasi va afsuski oxirgi aytiladi, shu butun dunyoda avj olayotgan surrogat onalikka keltirib o'tishimiz mumkin. O'zbekistonda odam savdosi jinoyati jumladan odam savdosi organlari va to'qimalari bilan bog'liq bo'lgan jinoiy holatlar qayd etilmagan. Va bu borada ham davlat tomonidan 2021 yilda organ transplantatsiya haqidagi qonun qabul qilinib, shu asosda normativ huquqiy hujjatlarga ham tegishli o'zgartirishlar kiritilib, tegishli modda ishlab chiqilib, 133-chi modda prim 1 moddasi kiritilgan va jazo muqarrarligi ta'minlangan. Konferensiya yakunida ishtirokchilar tomonidan yakuniy hujjat qabul qilindi. Ushbu hujjatda ishtirokchilar tomonidan bildirilgan taklif va tavsiyalar asosida odam savdosiga qarshi kurashish bo'yicha xalqaro hamkorlikni yanada rivojlantirish, sohada kelgusidagi ustuvor vazifalar bo'yicha bir qator tavsiyalar o'z ifodasini topdi.